Allah subhanahu va taolo tarixda biror bir payg'ambarni jo'natmadi, magaram o'sha payg'ambarlar bilan birga qavmini ichida ishonmaydiganlar doim chiqishgan. Payg'ambarlar kelib ularni jannat yo'liga chaqirsa, ularning qavmlari chiqib turib payg'ambarlarning aytgan so'zlarini inkor qilishgan. Hammasi emas, lekin iymon keltirmaganlar har bir zamonda va har bir makonda topiladi. Allah subhanahu va taolo o'sha iymon keltirmagan insonlarni yana ham bir iymon keltirishligiga yordam bo'lishligi uchun payg'ambarlarga ulamolarimiz aytadiki, ayyadahumullohu bimu'jizatin min indihi. Allah subhanahu va taolo o'zining huzuridan mo'jizalarni berar ekan. Qani yana ham sinov, yana ham hujjat kelishligi uchun va qiyomat kunida hujjat bo'lib qoyim bo'lmasligi uchun. Shu mo'jizalardan oldingi payg'ambarlarga berilgan mo'jiza Musa alayhissalomning davrida sehrgarlik degan narsa o'ta kuchayib ketgan. Hozir ham bizda sehrgarlik qolishmayapti. Deyarli Musa alayhissalom davriga yetib qoldik. Sal nasrinasi uzib qolsa boshiga boradi. Ayollar ham boryapti, erkaklar ham boryapti, shuni o'rtasida bo'ladi. Boshiga borishlik degan narsa Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda kimki boshiga borsa, sehrgarga borsa, bu jumaga erkak kishilar keladi. Uyga borib ayollarga yetkizish kerak. Borib turib aytgan so'ziga ishonmasa 40 kun ibodat qabul bo'lmaydi. Borganligini o'zi uchun. Borib turib agar aytgan so'ziga ishonadigan bo'lsa, Muhammad alayhissalomning dinidan chiqadi deb Payg'ambarimiz. Vahshiylarda aytayotgan so'ziga, sehrgarlarda o'sha insonlarni har xil aldab yurgan odamlarning so'ziga ishonadigan bo'lsa, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam faqat kafara bima unsila ala Muhammad deb Muhammad alayhissalomning dinidan chiqib ketadi. Musa alayhissalomning davrida sehrgarlik degan narsa uchiga chiqqan ekan. Bizda aytganda juda rivojlanib ketgan. Allah subhanahu va taolo Musa alayhissalomga sehrgarlarning sehrini yengishlik uchun mo'jizani berdi. O'sha mo'jizani Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda qiyomatgacha boqiy qilib, "Alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, innama sana'u kaydu sahir, va la yuflihu as-sahiru haythu ata." Ey Musa, qo'lingizdagi asoni yerga tashlang. Ular qilayotgan makr hiylalaridan, ular qilayotgan sehrlardan sizni qo'lingizdagi aso, sizni qo'lingizdagi mana bu narsa oliy turadi. Musa alayhissalom sehrgarlarning qilgan hiylasini Allah subhanahu va taolo tarafdan berilgan mo'jiza tufayli yutdi va bunday mo'jizalar ko'p edi. Isa alayhissalomning davrida meditsina, tibbiyot degan narsa o'ta rivojlanib ketgan edi. Har bir narsani davosini topishga, lekin o'lib ketgan odamni qaytadan tiriltirish olmadi. Shunda Allah subhanahu va taolo Isa alayhissalomga o'zining huzuridan shunday bir mo'jiza qilib berdiki, hatto o'lgan odamlarni qaytadan tiriltirishlikning imkoniyatini berdi. Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Va uhyil mauta bi iznillah." Ey Isa alayhissalom, ular Allah subhanahu va taolo tarixda biror bir payg'ambarni jo'natmadi, magaram o'sha payg'ambarlar bilan birga